Kilde bayram bayramı, Mısır molla şuarı, ay dinler hamma bilsin, şeytanga alam kılsın, bilip kuyun yaranlar, kalıp olin dualar, Allah soygan bandalar, hayat mübarek bulsun, hayat mübarek bulsun. Bugün alam farovon, zulmat ichra charog'on, iymon qalblarda bo'lsin, uyingiz nurga to'lsin. Barcha mu'min qalbiga, taqvodorlar ahliga Alloh rahmat yog'dirsin, hayot muborak bo'lsin, hayot muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin hayot sizga, muborak bo'lsin hayot sizga. Bayram bayram o'g'il qizga, hayot muborak bo'lsin, hayot muborak bo'lsin. Sizda qolsin shu bugun, ezgulikka to'lgan kun, musulmonlar bir butun, ummatga najot bersin. O'zingga shukr, bu kuning tabarrukdir, Qur'oning bir ne'matdir, hayot muborak bo'lsin, hayot muborak bo'lsin. Sahar borib masjidga, shay bo'laylik toatga, duo qilib Rahmonga, mu'minga jannat bo'lsin, mu'minga jannat bo'lsin. Dil oh-oh deb quvnasin, qalbda qayg'u qolmasin, butun ummat birlashsin, hayot muborak bo'lsin, hayot muborak bo'lsin. Yomon kimga kerak, niyatim ezgu tilak. Jamalasin butun malak, hayat muborak bo'lsin, hayat muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin hayotiga, muborak bo'lsin hayotiga. Bayram bayram o'g'il qizga, hayat muborak sizga. Musulmonlar